Sulaymon payg'ambar chaqiribdi. Buyoqqa oting nima? Sulaymon. Shu nomimda ekansan, adashganmiz. Mana shu gavharni olgin. Bu juda qimmatbaho tosh. Bitta mamlakatni sotib olasan ham, ma, ehtiyot qilgin. Hali gavharni olib tomosha qilib ketayotgan ekan, qo'lidan bitta shu gavharga ishqiboz qush bo'lar ekan. Shunda qo'ldan tishlab o'tib olib ketib qolibdi. Endi uzuvlarida hamma narsani ko'rardilar. Sulaymon payg'ambar uzuvlariga mundoq qarab, nima qilyapti ekan Sulaymon, boy edimikin desa, yana gezarib qorni och yurganmish. Olib kelinglar. Qani tosh yo'qotib qo'ydim. Ma ol, bu ikkinchisi, ehtiyot bo'lgin. U yog'iga qistiribdi, bu yog'iga qistiribdi. Bir suvdan o'tadiganga to'g'ri kelib qolibdi. Og'ziga solib suvdan o'tayotganda bir nima bo'lib ha degan ekan, og'zidan suvga tushib ketdi. Yana 5-6 kundan keyin uzuviga mundoq qarasa, Sulaymon o'shanda olib keldi. Mana bu oxirgisi, bu dunyoda o'zi uchta. Men uchinchisini olgin. Uchinchisini ham bir sirg'anib yiqilibmi bir nima bo'lib yo'qotadi. Oxiri qarasa yana shu chaqiringlar bu yoqqa deydi. Ey odamsan, asl noshud ekansan. Men seni, Xudo aslida seni shundoq yaratgan ekan, men seni boy qilaman deb harakat qilibman. Yo'qol ko'zimga ko'rinma deb yuboribdilar. Haligi Sulaymon aytarmish, Alloh mingta payg'ambar bitta Alloh bo'la olmas ekan. 40 yildan beri boqasan, a'zolarni bergansan, biron marta koyimaysan. O'zingga ham sano bo'lsin, bandang payg'ambaring 3 marta yordam berib yuzimga solib dargohidan haydadi ya deb yig'lab bir joy kelib mundoq o'tirsa, daraxtni kovogida bir narsa yalt yalt qilamiz. Borib qarasa, uchovini ham o'sha qush olib iniga qo'yib qo'ygan ekan. Buni Alloh berdi endi. Halini olib bir payt qarab qo'yishini noshuddan deb uzukka qarasalar, qasr qurdirayotganmish bir shaharda, zo'r kiyim olgan. Darrov oldiga borib, ha Sulaymon desa, ha payg'ambar, Alloh berdi, uchovini berdi. Alloh bergani abadiy bo'ladi. Yopishadi. Birovniki minnatli bo'ladi. Minnat qilmay berganga egil. Minnat qilmay berganga boshingni yerga qo'y. Shu zotni qilma deganini qilma, qil deganini qil, baraka topasan.